Bugungi video juda ham muhim videodir. O'shaning uchun oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videoda nomidan tezkorlik bilan qaror chiqarib olmang. Chunki video juda ham muhim ma'lumotlarga egadir. Oxirigacha nuqtasigacha ko'ring va eshiting. Undan keyin gruppalarga bemalol meni yo yolg'onchi yo to'g'ri deb yozishingiz mumkin. Aziz vatandoshlar, sizlardan ushbu video boshqa vatandoshlarimiz yetib borishi uchun atiga bir donagina like so'rab qolaman. Kimgadir oddiy bosishdir, kimgadir bu yaxshilik, kimgadir bu savobdir. Aziz vatandoshlar, bosgan bo'lsangiz Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat deb videoni boshlayman. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va bugun aytganimdek juda ham muhim videodamiz. Aziz vatandoshlar, videoda boshdanoq like uchun rahmat aytmoqchiman. Ko'pchilik bosdi. Bosmagan vidr qiladiganlar bor, ularga nima deydi? Ahamiyat bermaslikka harakat qilaman va pastga qarasanglar obuna tugmasi bor, podpisasi o'shani bosib obuna bo'lib qo'yishlarni iltimos qilaman, chunki bu kanal faqatgina sizlar uchun xizmat qiladi. Agar shaxsiy fikringiz, savolingiz bo'ladigan bo'lsa, Instagramdan Maxmadiyev deb topib obuna bo'lgan holatda murojaat qilishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam beraman va o'sha obuna bo'lganingizdan keyin o'shanday qolsin, sababi ertaga yana savollar chiqib qoladi, o'shanda ham bemalol yozsanglar javob beraman. Kun.uz, Qalampir, xullas unga shunga o'xshagan juda ko'p ma'lumotlar, ma'lumot yetkazuvchi saytlarda 10-iyundan boshlab Turkiya havo yo'llari O'zbekistonga ham boradi. Ya'ni 18 ta davlat ichiga kirishga ruxsat olgan va o'sha 18 ta davlatga qatnov amalga oshiriladi deb ma'lumotlar chiqdi. Mana kecha, bugun chiqyapti yana o'sha ma'lumotlar. Juda ham internet tarmog'ida yayila boshladi. Xo'p, nimaga endi 10-iyundan? Nimaga O'zbek havo yo'llari 1-iyuldan-u, bular 10-iyun nasidan degan savollar ham kelishi mumkin ko'pchiligiga. Va agar bilgan bo'lsanglar, deyarli bir oydan beri videolarimda chegaralar 1-iyuldan ochilishini xabarini berib kelyapman. O'shaning uchun ko'pchilik hozir adashib ketyapti, bilet olaymi, olmaymi deb. Aziz vatandoshlar, men hammasini surishtirdim, hammasini tayyor etdim, hozirlarga birinchi ma'lumot beraman. Avvalambor o'sha kun.uz yoki boshqa o'sha saytlar noto'g'ri ma'lumot bergani yo'q. Turkiya havo yo'llari bakanligiga telefon qildim, ular bilan ko'rishdim telefon orqali va ular bilan gaplashganimda haqiqatdan aytganda o'sha 18 ta davlat iyun oyida, ya'ni 10-iyundan 18 ta davlat 1-iyundan esa ichki, masalan Ankara, Istanbul, Antalya, 10-dan keyin aytganimdek 18 ta Osiyodagi davlatlar, ulardan jumladan Ukraina ham bor, endi Yevropa ham bor. Lekin asosan o'sha Osiyo taraf. Qozog'iston, Belarusiya, Ukraina, O'zbekiston va hokazo va hokazo davlatlarga uchishni boshlaymiz. Ya'ni qatnovlar boshlanadi deb ma'lumot berdi. Va bu albatta televideniyadan ham, boshqa yerlarda ham bu ma'lumot ko'rsatildi, aytildi. Ularga aytsam, ha, shunday bo'ladi dedi. Faqat O'zbekiston tashqi vazirliklari bilan, keyin O'zbekiston elchixonalari bilan gaplashgan holatda bu narsani o'rgandimki, hech qanday hali beri aniq fakt bo'lgani yo'q. Elchixona xat yozgan, boshqa qilgan O'zbekistonga va O'zbekistondan o'sha aytganimdek tasdiqlatgan pechatlarga qaraganda faqatgina 1-iyuldan qatnovlar boshlanadi. Menman degan O'zbekistonning o'zini havo yo'li ham 1-iyuldan boshlaydi. Yo Turk havo yo'li ekan, yo Qatar havo yo'li, hech qaysi havo yo'llar ayni onda 1-gacha qatnamaydi. Bu prosta o'sha biletlarni sotish uchun chiqarilgan gap. Hozir agar sizlar u biletlarni oladigan bo'lsangiz, Turkiya havo yo'llari agar uchish bo'lmasa, O'zbekistoningda ayib, O'zbekistoning chegarani ochmayapti deb turib, sizni prostada kuttiradi. O'sha biletingizni keyin ochiladigan paytga surveradi. Prosta oldindan biletda sotish uchun qilingan, rejalashtirilgan o'yin. Endi nimaga bu o'yin deyapman? Haqiqatan aytaman, hisob-kitob qiladigan bo'lsangiz, bizni siz bilan tilimizda, ko'zimizda o'yin bo'ladi bu. Endi balki bular ham atiq qilmagandir, boshqadir, lekin ba'zi qilinayotgan narsa albatta o'lchanib, yozib, hisob-kitob bilan chiqariladi. Nima qilish kerak?
Hozir ko'pchilik menga aytayaptiki, murojaat qilayotganlar ichida bilet olsam bo'ladimi? Bilet olaymi mana Turk havo yo'llaridan? Xabaringlar bo'lsa, Turk havo yo'llari deyarli hamma havo yo'llarga nisbatan, ya'ni O'zbekiston ketish bo'yicha eng qimmat hisoblanadi. Voy, O'zbek havo yo'llari bo'lsin, Qozog'iston bo'lsin, Ozarbayjon, hammasidan eng qimmat Turk havo yo'llari va sotuvda albatta, masalan, Turk havo yo'llari 2 ta boradigan bo'lsa, bir kunda oldinlarini aytayapman. O'zbekiston 5-6 marta, Qozog'iston вообще undan ham ko'p. Ya'ni demoqchi bo'lganim, qatnovlar yana ham ko'p edi bizda. Nimaga? Sababi arzonligi uchun va qulayliklarini o'zingizlar bilasizlar. Ancha bizni havo yo'limiz qulay. Buni bu narsani solishtirish kerak-ku. Endi demoqchi bo'lganim, ancha katta firma bu Turk havo yo'llari va juda katta zarar qilgan uchun zararini qoplash maqsadida bu narsani ilgari surgan bo'lishi mumkin. Bu narsani hech kim inkor qila olmaydi, yolg'on ham qila olmaydi. Bu videoda qilishimdan asosiy maqsad oldindan bilet olib qo'yman. Bilaman O'zbekistonga ketmoqchi bo'lgan, shoshilayotgan juda ham ko'p. Aziz vatandoshlar, avval ochilsin, ko'zingiz bilan, quloqingiz bilan eshiting, mayli bir hafta kech boring, borana bir oy kech boring. Lekin ishonchli, bemalol, rohat borishingizni tavsiya qilaman. Hozir 10-dan bilet bor ekan, 11-ga oldim, 12-ga oldim deb bilet olib qo'ysanglar, ertaga o'sha aeroportga bo'ladigan bo'lsanglar, Turk havo yo'llari sizlarga men bilmayman, qardeshim deydi. Havo yo'llaring O'zbekiston chegaraning ochilmayapti, bizning qo'limizda hech narsa yo'q deydi. Bu degani yana siqilgan, o'rtada qolgan, kuygan siz bo'lasiz. Ha, yo'q, biletingizga kuymaysiz. Bu narsani oldin aytib bering. Biletingiz sababi keyinga surib berishga bularda majburiy burji bor. Sizning biletingizni masalan, bugun keta olmasiz, ertaga o'sha biletni surib bera olasiz. Bu albatta fakt. Faqat o'rtada kutish bo'ladi, boshqa bo'ladi, o'zingizga stress yaratasiz. O'shaning uchun shoshilmasdan o'sh ko'zingiz bilan, quloqingiz bilan rostmoni eshitib, keyin nima deydi, bilet olib, keyin ketsangiz o'zingizga yaxshi bo'ladi. Bu narsani o'zbek vatandoshi bo'lganim uchun, jonim kuygani uchun, achigan uchun sizlarga maslahat beryapman. Va bilasizlar, juda ko'p videolarimni aytdim. O'sha birinchidan, xudo xolasi iyuldan chegaralar ochiladi. Nafaqat O'zbekiston havo yo'li yoki nafaqat Turkiya havo yo'li, Qozog'iston havo yo'li ham, Ozarbayjon havo yo'llari ham qatnashni boshlaydi, ya'ni O'zbekistonga. Nimaga bularni alohida aytdim? Sababi shaxsan o'zim ham ochiq aytaman, Qozog'iston va Ozarbayjon bilan ko'p qatnayman, sababi ancha arzon, bilasizlar, 100 dollar, 50 dollar razinsiz o'ynaydi va bu albatta o'zingizlarga foyda. Ya'ni demoqchi bo'lganim, hamma havo yo'llari qatnaydi, bemalol bilet ola olasizlar. Hozir internetga tekshirib qarasam, haqiqatan iyulisidan o'sha biletlar ham turibdi. Holdindan olishlarda katta maslahat bera olmayman, lekin yana bitta yomon tarafi bor. Hozir chegara ochiladigan bo'lsa, siz 1 oy, 2 oy bilet ola olmasligingiz mumkin. Sababi, bilasizlar, hamma bilet olgan bo'ladi, bo'sh joylar qolmagan bo'lishi mumkin. Ya'ni oldindan bilet olishingizning bir foydali tarafi ham bor, ammo zarar tarafi qaysi ma'noda bor? Agar yo'llar yana uzatib yuborsa, boshqa qilsa, stress yashaysiz o'rtada. Lekin aytganimdek 99%ga xudo xolasa yo'llar ochiladi, chunki hamma narsa yo'lga qo'yildi, izga tushyapti. Oldindan iyulda uyog'iga bilet olib qo'ysangiz bo'laveradi. Faqatgina o'sha aytganimdek ishonchli, haqiqatdan kuchli aviakompaniyalardan olinglar. Ya'ni to'g'ri kelgan nomerlar ertaga aldab, umuman soxta bilet sotishi ham mumkin. Bunaqalar juda ko'p bo'ldi. Istanbulda ayniqsa, Ankara'da ham bo'ldi. O'zimiz ko'zimiz bilan ham ko'rdik bu narsani. O'shaning uchun iloji boricha kuchli, ishonchli, o'ziga turadigan aviaqatnov biletlarni olinglar, aviakompaniyalardan olinglar. Endi yana bitta ma'lumot, bu narsani ko'pchilik biladi. Rossiyada bu narsa bo'lyaptimi, bilmayman aziz vatandoshlar, lekin Turkiyada, Istanbulda ham, Ankara'da ham Allohga shukr, diplomatlar tomonidan o'zbeklarga yordam berilyapti. Ya'ni diplomat degani o'sha o'zbek elchixona, o'zbek konsulslar taraflama juda katta yaxshiliklar bo'lyapti. Bu narsani aytib o'tish kerak, nimaga deganda Alloh rozi bo'lsa, shunaqa vatandoshlarimizdan bor Instagramdan shaxsan o'zlari murojaat qildi. Shu rahmatimni aytib qo'ying vatandoshlarimizga, sababi haqiqatdan aytaman, yordam beryapti. Kimgadir 100 lira oz puldir aziz vatandoshlar, lekin o'sha 100 liraga kimdirga bir oyga yetadigan produktda qilsa bo'ladi, ya'niki yog', shunga o'xshash narsalarni. Ya kimdir bir kun yashaydi. Xullas, nima bo'lganda ham oz bo'lsa ham ko'pda o'rnida ko'rgan holatda olishinglar mumkin. Istanbul konsulisida va Ankara konsulisida elchixonalarda berilyapti. So'z isboti bilan bo'lish kerak. Marhamat, videoda ko'ring. Aziz vatandoshlar, video aynan shu yergacha edi. Yana qandaydir ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, agar sizni qiziqtirayotgan savol bo'lsa, kommentariya qismiga qoldirishingiz mumkin. Oxirgacha ko'rganlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin va videoda podlista qilishingizni iltimos qilaman. Telegram guruhi, WhatsApplardan boshqalarga ham jo'natinglar, ko'rsinlar, bilsinlar. Kattakon rahmat, sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr.
We about to turn it on.